Грузчик lik vakansiyasi so'raganlarga ish bor. Грузчик lik vakansiyasi. Smenalik, без объем, smenasiga 3300 rubldan. Undan tashqari yotoq, registratsiya, borib kelish mutlaqo tekin. Ish faqat ночной smenada, Московская область, город Холмогорьеda joylashgan, ya'ni Московская область patent bo'lishi shart. 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan Московская область patenti bor akalarimiz ekrandagi nomerlarimizga tezroq aloqaga chiqinglar. Atigi 20 dona vakansiyamiz bor. Bu degani 3300 smenasi kunlik yoziladi. Ishga chiqqan kuningiz yozilib ketaveradi. Ish ночной smenada Ashan склад ida. Aynan mana shunga o'xshash ish jarayonlari, lekin bu склад emas. Ashan склад i. Faqat ish jarayonini nimaligidan iboratligini ko'rsatish maqsadida bu videoni qo'yapman. Shuning uchun to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Qolgan ma'lumotlar ekrandagi nomerlar turibdi. Hoziroq aloqaga chiqsanglar, lokatsiyalarni tashlab berishadi. Tezda borib 20 ta odam kerak xolos. O'zinglar borib joylashishinglar mumkin. Albatta, videoga like bosishni unutmanglar. Yaxshi. Borib kelyapmiz, hammasi joyida. Mana, hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, hamma o'zbek, tojik, qirg'iz akalarimiz граница ga biz orqali chiqib kelishyapti. Kimga ishonchli mana shunday komfort mashinalarda граница xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu endi Ro'ziboy akamizga bemalol ekrandagi nomerlarga Zuhriddin Musofir kanalidan desanglar, albatta sizlarga скидка bilan inshaalloh komfort mashinalarda olib borib kelishadi. Eng muhimi, tanlovda adash.